Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq faollari hamda foydalanuvchilari. Mana bugun bir muammoga duch keldik. Sharxon tumani futbol maktabida muammo bor ekan. Shu sababdan Sharxon tuman kengash deputati Dostonbek Erkinovdan so'ramoqchi edik. Dostonbek, shu maktabda bugun o'zingiz ham biz bilan birga bordingiz, ko'rdingiz haligi holatlarda, achinarli holatlar ekan. Oshxonalarda, yotoqxonalarda, boshqalarda bu qanday yana muammolar bor, biz ko'rmagan yoki e'tibor bermagan yoki bugungi muammolarni nimada ta'riflay olasiz siz? Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Men Dostonbek Erkinov, Xudobek aka. Bugun borgan joyimiz Shahrixon Olimpiya milliy sport turlariga ixtisoslashgan maktab-internati. Maktab-internati bo'lib, u yerda futbol, boks, karate, judo sport turlari o'rnatilgan. Bu O'zbekiston Respublikasida 14 ta maktab bor, shunaqa maktab respublika miqyosidagi maktab hisoblanadi. Bu yerda sportchilar trenirovka qilib o'qiydi hamda to'rt mahal ovqat bilan, issiq ovqat bilan ta'minlanadi. Bu yerda shu O'zbekiston terma komandasini zaxira hamda asosiy tarkibiga bolalarni tarbiya berish maqsad qilingan. Mana rolikda ko'ryapmiz, bugun ko'rib ko'zimiz bilan amin bo'ldik. Bu qozonlar, bu holatlarda ovqat qilishlar, buni hattoki oshxona ham deyishga til ojizlik qiladi. Shunday sharoitlarda ovqatlar tayyorlanishi, bularda ovqatlanish joylari bunday holatlarda ekan. Bundan tashqari yana bir narsaga amin bo'ldikki, borib o'sha yotoqxonalar yaqinda ko'chib o'tgan ekan, undan ham yomon sharoitda edik. Bu yaxshi bo'lib qolganini xohlayapti, lekin u yerda bolalar aytyapti, isitish tizimi yaxshi emas, kechqurun kiyimlarda uxlaymiz deyapti. Mana kuni kecha haqiqatdan faqat matrasda yotishgan ekan, endi pastel ham berish qudarga. Shu kabi bir qator muammolar bor ekan. Nima deb o'ylaysiz, bu muammolar qayerdan kelib chiqyapti? Nima sabab bo'lib qolgan bunaqa darajadagacha bo'lib ketishiga? Bu muammolarda darajaga yetib kelishiga ham sourcing tizimi bo'lgan, oziq-ovqatida. Sourcing tizimini yutib olgan tadbirkor hali 2 yil bo'pti. Bir marta kelmagan, u yerga o'rganib sharoit yaratmagan, powerlar ham uchinchi shu menimcha ikkinchi almashishi 6 oylab, 5 oylab oyliklarini ham vaqtida berilmagan, ta'minoti ham vaqtida kelmaydi. Sizlar shu bilan chiqmaysizlarmi, qani menyularingiz deb o'zim ham necha marta borganimizda ham borib so'rayman ham, har doim so'raganimizda shunaqa narsa qiladiki, biz 150 kilo guruch aytsak 70 kilo olib keladi. 200 kilo go'sht olsak 80 kilo go'sht olib keladi. Hamma narsalarimiz yarimda, 40 ta idishda smetanasi 20 ta olib keladi. Bizga sharoit yo'q deb turib nolaydi. Yoki deydi, rahbar qilib bermayapti, yo u ta'minotchimiz qilib bermayapti. Bizning sharoitimiz shu. Power opalar ham zak joylarda yotishibdi. Hali o'zingiz ham ko'rdingiz, mana to'g'ri, juda sharoit og'ir ekan. Endi bu muammolar bir kunda paydo bo'lmagan muammoda, ma'lum muddat davom etib kelayotgan muammoga buni mutasaddi tashkilot va rahbarlar qisman bo'lsa ham, hammasi bo'lmasa ham bilishadimi buni? Bilishadi. Buni viloyatimizga ham bir ikki marta chaqirtirib, kerak bo'lsa o'zlari tekshirib kelganda uni o'rganishgan bu muammolarni. Yangi yotoqxonaga ham ko'chishdi. Mana ko'chdi, hali lekin ko'chganda o'zimizni bolalarga karavatlar kerak, lekin karavatlarimizni bilmayman, rahbarimizni aytishi, masalan, direktorni aytishi bo'yicha COVID sentrga berib yuborganman deydi. Hozir bolalarni lagerdan eski karavatlar olib kelgan, 15-20 ta bolaga karavat yetmaydi. Yostiq, adyollari ham yo'q, matrasda o'zida yotishibdi. 70% bolada. Tushunarli. Endi demak, buni rahbarlar bir ekan to'g'irlashga harakat qilyotgan. Umid qilamiz, tez kunlarda bu sharoitlar yaxshilanib ketadi. Nima takliflaringiz bor bu muammolar bartaraf bo'lish uchun? Nima qilish kerak? Qanaqa qilib yechim topsa bo'ladi bu muammolarga? Bu muammolarga avvalo o'zimizni rahbarimiz direktor Muzaffar Samat birinchi o'rinda shartnoma qilgan ta'minotchini chaqirish kerak edi. U kelib turib bolalarga berilayotgan ovqatni ko'rish kerak edi. Uni o'zini vrachlari bor maktabimiz bu ovqatlarni nazorat qilish kerak edi. Qilishmagan, bolalarni qayda yotibdi, qanday turibdi, faqat ko'rib tashkilotlarga, mutasaddi tashkilotlarga bu bo'yicha chiqish kerak edi. Shu kabi bor berdim 2022 3-chi choraga, 1-chi choraga bo'lar ekan. Turib, bu 2019 yildan beri bo'lib kelayotgan muammolar mana yig'ilib, shu holatga keldi oxiri.
Qoraqa mana ko'rdik hamma yoqda guvohi bo'ldik. Haqiqatan oshxona ayanchli holatda ekan, ta'minot yaxshi emas ekan, sanitariya qoidalariga to'liq javob bermayotgan. Bolalarning fikri deyishdi, bolalar ham norozi, qonimiz to'ymayapti, ovqat bemaza, sharoitim shatadi. Nima deb o'ylaysiz, nima qilish kerak buni to'g'rilash uchun? Qanaqa takliflaringiz bor? Siz shu sohani mutaxassisiz. Ta'minotni o'zimizga olishimiz kerak. Oziq-ovqat ta'minotini o'zlaringa olishingiz kerak. O'zimizga olsak, aslida sifatli, arzon ham qanaqadir. Masalan, biz bozorga qo'yamiz-ku. Yutib olishimiz oson bo'ladi. 10 ta ta'minotchini zo'rini tanlaymiz. Ham sifatli beradi, ham arzon, sertifikati bilan ham uni katalogini. Aslincha nimalar bor go'shtlarimiz? Yotoq joylarni isitish hamda ularni qishki pastellar bilan ta'minlash uchun qanday chora ko'rsa bo'lardi? Endi shuni moliyaga xatdan chiqsa beradimi? Faqat kim chiqish kerak? Deputatlar kelib chiqish kerakmi yoki o'zlaringiz ham oglik inson sifatida murojaat qilsanglar bo'laveradi mutasaddi tashkilot rahbarlatlinga boshqa joylarga. Nimaga deputatlar kelishini kutgansizlar? Biror narsadan qo'rqqanmisizlar yoki kimni tazyiq o'tkazganmi? Yo'q. Bo'lmagana unaqa hech kim talab bermaydi. Rahmat. Muzaffar aka mana hozir ko'rdingda sharoitlarni, ovqatlarning sharoiti, yotish sharoitlari va mana yangi tushayotgan binolarni. Nima deb o'ylaysiz, bu shuncha muammoni yechimini topsa bo'ladimi yoki nima qilish kerak yechimini topish uchun? Yechimini hozir mana jihoz masalasida 2022 yil 1 kvartalga deydi. Hozir 1 kvartal. Mana yanvar oyida mana hozir bu oyda yakunlasak. Endi oziq-ovqat ta'minoti ham tender bilan o'tkazadigan bo'ldik. Kecha ham to'g'risida xato berdik boshqa. Endi tender bilan yaxshi bir tadbirkorni olamiz, xuddi shu bilan oziq-ovqat ta'minotini ham yaxshilaymiz. Shu muammolar bartaraf bo'ladi deb o'ylaysiz. 22 yil 1 kvartalda. 1 yanvardan boshlab hammasi shunday bo'ladi. Ungacha masalasi 1 kvartalda o'zida bo'ladi. Ungacha hozirgi mana shu sharoitda davom ettirsa o'rinli deb hisoblaysizmi? Bu maytapdi yoki vaqtinchalik bekitib turib, shu hamma yo'q, ta'minotlar yaxshilangandan keyin davom ettirsa inson huquqlari yaxshilangan deb hisoblaysizmi? Hozir endi uni nima emas, hozir mana faoliyati davom etyapti. Hozir yana mana kecha ham keldi matraslarimiz, pastelli binolar keldi. Davlat bilan sekin hamma narsa kelyapti. Uni viloyat moliya orqali olib kelyapti. Rahmat katta. Anaqa jihozlar, akil jihozlar qachon deb 22 birinchi kvartal. Rahmat. Nima degan gap? Outsourcingni nima deysiz, oziq-ovqat muammosi? Yanvar oyi 1 yanvardan o'zgartiriladi. Tender asosida ashu nizomiy talablardan kelib chiqqan holda yangilaymiz xudo xolasi. Rahmat. Rahmat. Demak, hozir direktorni fikrini ham, direktorni o'rinbosari, sport bo'yicha o'rinbosarining ham fikrlarini eshitib bildik. Demak, umid qilamizki, hozirgi kunda muhtaram prezidentimiz hamda hukumatimiz tomonidan yaratib berilgan bunday maktablar, sharoitlar ya rahmat aytib, albatta boshqa davlatlarda bunaqa sharoitlar bo'lmasligi mumkin, lekin nima bo'lgan taqdirda ham bu muammolar bartaraf bo'lsa yana ham yaxshiroq bo'lardi. Avvalambor rahmat hukumatimizga, prezidentimizga bizni farzandlarimizni bunday sport bilan shug'ullanish uchun bunaqa maktablar tashkil qilib berganligi uchun rahmat. Lekin pastdagi amaldorlar ko'rib turibmizki, bu muammolarga e'tibor bermay yoki bartaraf qilishga e'tibor bermay turibdi ekan. So'zimni yakunida shuni aytmoqchimanki, men ham shuni bir so'z bilan aytaman. Bu maktab mutasaddi rahbarlari hamda uning yonidagi 4 ta zamir ehtirlari bu ishlari prezident siyosatiga xiyonat deb bilaman. Chunki bu narsani shuncha bolalarni qiynab kelayotgan narsani olib chiqish kerak. Sport uchun bu yil bo'lib ham yoshlar yilida yaratilayotgan yoshlarga, sportchilarga yaratilayotgan sharoitlarni bular aytishmagan, shuni yashirib kelgan. Viloyat hokimining tashabbusi bilan shu maktabimizga yangi zal tushdi, yangi yotoqxona tushdi, lekin uni hali qabul qilib olishmaganda sharoitlar qilib qabul qilib olishmagan. Rahmat, demak umid qilib qolamiz. Bu muammolar bartaraf bo'ladi va kelajakda bu maktablardan juda katta olimpiya chempionlari, dunyo chempionlari yetishib chiqadi va eng asosiysi chempion bo'lmagan taqdirda ham kelajak yosh o'sib kelayotgan avlod, ajdod nimalarimiz, farzandlarimiz hech yo'q sog'lom bo'lib yurishadi sport bilan shug'ullanib. Do'stambek, sizga ham katta rahmat. Ishlaringizga omad tilayman. Xayr.